Qandil tanlashda joy juda muhim. Har bir xona o'z yorug'ligini talab qiladi. Misol uchun oshxonaga nima qo'ysam bo'larkin degan savolingizga oddiy, archga qulay, yorug'likni yaxshi o'tkazadigan mana oq shishaliklarni tavsiya qilamiz. Bular bizning o'zbekchilikdagi yog'li ovqatlarga ham bardoshli bo'ladi. Yuvib, tozalab, artib ishlatish imkoniyati bo'ladi. Sizlarga oshxonaga mana shu narsalarni tavsiya qilamiz. Yotoqxona uchun esa yorqin va iliq rangdagi qulay lustralarni tavsiya qilamiz. Bular nashrlik holatida ham ishlatsa bo'ladi va pultlari bor. Bolalarning xonasiga osma tseli oy modulidagi qiziqarliroq modellarimiz, patolochniy tseli, mana bu yerda buletligi, yurakchaligi, yulduzchaliklari, ventilyatorliklari va boshqa turlari. Yo'lakka esa osma, balandligi baland-past qilinadigan hay'atli qandillarimiz. Mehmonxonangiz uchun mehmonlaringiz e'tibori markazi bo'ladigan klassik uslubidagi hashamdor qandillarimiz. Har bir xonangiz uchun mos narsani qandilcha bilan tanlang.